Mamlakatimizda davlatimiz rahbari tomonidan haftaning har payshanbasi jinoyatchilik va huquqbuzarliklarning oldini olish profilaktikasi kuni deb e'lon qilingan. Andijonda ham huquqni muhofaza qiluvchi idoralar tomonidan turli uchrashuvlar, sayyor sudlar tashkil etilib, unda sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyatlarning oldini olish, sodir etilganlarni esa xalq oldida muhokama qilish, hududlarda tinchlik va osoyishtalikni saqlash yuzasidan fuqarolarga tushuncha va ko'rsatmalar berib borilmoqda. Xalqimizda qo'shning tinch, sen tinch degan ibratli naql bor. Shu boisdan har bir yaqinimizning tinchligi o'zimizning ham tinchligimizdir. Tumanda ana shu buyuk ne'mat, tinchlik va osoyishtalikni asrab avaylashga huquq tartibot idoralari, xususan tuman ichki ishlar bo'limi tun uchun xizmat olib bormoqdalar. Jumladan yo'l harakat xavfsizligi guruh xodimlari tomonidan o'tkazilayotgan reyd tadbirlarida haydovchilarga yo'l harakat xavfsizligi qonun qoidalariga amal qilish bo'yicha tushunchalar va ko'rsatmalar berilib, ayrim qoida buzgan haydovchilarga nisbatan ma'muriy bayonnomalar rasmiylashtirilmoqda. Profilaktika kuni tadbiri doirasida tuman ichki ishlar bo'limi binosida sayyor sud majlisi ham tashkil etilib, bunda ma'muriy huquqbuzarlik sodir etgan fuqarolar hamda probatsiya hisobida turgan tuzalish yo'liga o'tgan qilmishidan chin ko'ngildan pushaymon bo'lgan shaxslar jazodan muddatdan ilgari shartli ozod etildilar. Jinoyat ishlari bo'yicha Ulug'nor tuman sudi tomonidan sayyor sud majlisida muqaddam sud qarorlariga asosan jazo tayinlangan mahkumlar Jinoyat kodeksining 73 moddasiga asosan muddatdan ilgari shartli ravishda ozod qilindi. Bundan tashqari hududda qizil hudud hisoblangan jinoyatchilik oshgan mahalla fuqarolar yig'inlarida sayyor sud majlislari o'tkazilib, ma'muriy huquqbuzarlik sodir etgan shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining tegishli moddalari bilan ma'muriy jazolar tayinlandi. Bundan tashqari aholiga jinoyatchilik va huquqbuzarlikni oldini olish amaldagi konstitutsiyaviy normalar, mehnat huquqi normalari va boshqa huquq normalari mazmun mohiyati tushuntirildi. O'tkazilgan tadbir doirasida nazoratda turuvchi shaxslarni ishga joylashtirish masalalari, qonunga itoatkorlik ruhida tarbiyalash hamda jinoyatchilikni keltirib chiqaruvchi omillar va ularni oldini olish bo'yicha tushuntirish ishlari ham olib borildi. Aytish kerak, hamkorlikda o'tkazilib kelinayotgan bunday sayyor sudlar jinoyatchilikni oldini olish bilan birga mahkumlarni qayta jinoyat sodir etmaslikka, sinovdan yuksalishga qarab o'zgarishga, eng muhimi ijtimoiy hayotga moslashtirishda alohida ahamiyat kasb etadi. Jinoyatchilikni oldini olish bo'yicha dastur ishlab chiqilgan, shu dastur bo'yicha tumanimizda mahalla kesimida aholi o'rtasida sodir etilgan jinoyatlarni sektor rahbarlari ishtirokida muhokama qilish, shuningdek aholini ijtimoiy qatlamlarini o'rganib chiqib, ularni muammolarini bartaraf etish bo'yicha hamkor tashkilotlar bilan bir qator ishlar amalga oshirib kelinmoqda. Shuningdek, bugungi kunda shu profilaktika kuni munosabati bilan tuman sudi tomonidan hozir sayyor sud tashkil etilib, sayyor sudimizda probatsiya hisobida turgan 6 nafar shaxslarga nisbatan qo'llanilgan jazoni yengillashtirish bo'yicha sud tomonidan yengillik berilmoqda. Bundan tashqari tadbirlar doirasida mahalla yoshlari bilan ham suhbatlar olib borilib, ularga huquqiy tushunchalar berildi. Mana shunday profilaktik tadbirlarning muntazam olib borilishi albatta o'z samarasini beradi. Sodir etilishi mumkin bo'lgan jinoyatlarning oldi olinadi. Hududlarda tinchlik va osoyishtalik hukmron bo'lishi ta'minlanadi.